Mehmonsanu dunyoga, mezbon bilan ishing yo'q. Senga bu jonni bergan Haqqon bilan ishing yo'q. Kim do'sting, kim dushmaning, ajrata olmaysan ham. Shaytonga do'st bo'libsan, Rahmon bilan ishing yo'q. O'ylamaysan dunyoni kim aylagan ixtiro, mevasini yeb tun kun, bog'bon bilan ishing yo'q. Bu molu davlatingdan foyda yo'q oxiratda. Inson uchun eng muhim iymon bilan ishing yo'q. Nafsingga qul bo'libsan. Ko'rmas aql ko'zlaring, qalbingda qon yig'lagan. Vijdon bilan ishing yo'q. Boylik, amal va shuhrat, bular dunyo g'aflating. Ulardan bexabarsan. Qur'on bilan ishing yo'q. Ko'zingni.